Soliqlar va soliqqa tortish bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, axborot tahliliy faoliyat, tadbirkorlik. Soliq xizmati organlari va soliq to'lovchilar o'rtasidagi soliqqa oid munosabatlar, soliq byudjet tizimi, soliq ma'murchiligi, soliq nazorati, soliq maslahati hamda soliq hisobotdagi jarayonlar majmuasi hisoblanadi. Soliqlar va soliqqa tortish ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavriat bitiruvchilari fan sohasidagi bakalavriat ta'lim yo'nalishini tamomlaganidan so'ng soliq qo'mitasi, viloyat soliq boshqarmalari, tuman soliq inspeksiyalari, soliq maslahatchisi va boshqa turdagi moliya kredit muassasalarida faoliyat yuritishlari, O'zbekiston Fanlar Akademiyasi va tarmoq ilmiy tadqiqot institutlarida, xalqaro moliya kredit tashkilotlarida kompleks masalalarni yechish huquqiga ega bo'ladi.